Bunimiz ham oyoqqa turib oldi. Xudo xohlasa endi qolgan plastiklarni olib kelib berishdi. Plastiklarni yig'amiz. Pol, mol, u yoq, bu yoq, xullas. Kuzatishda davom etinglar. Bu ishimiz ham hali ham davom etyapti. Menimcha keyingi yillarga tugab qolsa kerak, xudo xohlasa. Qo'yilgan narsasi mana. Mana bu plastika. Mana bu narsa karmanlari bilan bo'ladi. 550 ming bo'ladi. Tegi 550 ming bo'ladi. Bunga kiradi, mana bundoq keladi. Qo'shilgan mana bu faran tegi ham kiradi. 550 ming. Mana bu 200 ming bir tomon, 200 ming bir tomon. Tak, dugasi. Dugasi 400 ming. Yana ishni davom ettiramiz. Narxlarni aytib boraveraman. Qolgan endi menga mana bu pastini olib kelinishi kerak, pasti yo'q. Pastini zakaz qilishgan vodiyga olib kelsa davom etamiz. Rahmat hammaga.